İndi bastım. Ke bolam. Aa, молодец. Ha, ana, ana, ana. Ke, ay Zo'r. Красавчик. Ay ты красавчик. Ke bolam. Ke. Ke. Ay умница. Güzel, красавчик. Jamshidda dum o'rganibdi bu. Mana любой it ham o'ynaydi bu. Ha, Любой bu. ilon, любой ilon o'ynaydi. Xudo xohlasa Ay, Yalan. Forma. Ke. Jamshid lekin bu kelgandan beri Ha, zo'r o'zgargan og'a. o'zgargan. Ha. O'zgargan. Настроение si ham zo'r og'a. Ha. Ishi ham zo'r. Ha. Taraziga tortib ko'rsang, нормальный вес. Forma, figurani turishini qarang, bu клетка. Ko'krak chiqib. Ay, güzel. O, mana. Ay, ты умница. Zo'r kuchuk og'a. Ha. Kuchukka gap yo'q. Zo'r. Super kuchuk. Bizon. Молодец, bizon. Quloq e'tirof emas, quloq emas. Anvar, yine bu urg'ochi itdan уже vaqti yaqinlashdimi, uni boshqa yerga ko'chirish kerakmi uni? Ko'chiramiz og'a. O'zi bo'g'roq kelsin, ko'chiramiz. Ha, bu itlarning yonida baribir birinchi tug'ishidami? Bu buna ketadi, uchastkaga ketadi. Ha, уже vaqt bo'lsa, bir hafta vaqti bormi uni yana? Uchastkaga ketadi og'a. Ma Simba. Молодец. Simba. Hey, bizonchik. Anvar. Anvar, Gavhardan keyin ovqat yo'qmi bunga? Ha, bu ham durib turib yeb turibdi-da buni. Pishgan, shunga pishgan beraylik. Pishgan go'sht ber bunga. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Og'a shunday dedimi? Yaxshi, bo'ldi. Kam lekin bugun odam ham yo'q edi. Mah, alash. Alashma. Yavash yeydi ekan lekin, молодец. Alash. Jamshid, bu alashni hali 2 kun bo'ldi-ku urushganini. Shuni. Zo'r o'yin o'tirdi, 2 kun bo'ldi. Yeb turishi zo'rda. Og'a, 1 gram travmasi yo'q. 1 gram travmasi yo'q. Lekin Молодец. Молодец alash. Молодец. Qochirtirdi og'a. Ha. Alash. Zo'r urishadi. Hozir it yaxshi tushunib olibdi. O'yindan keyin zo'r yeb turibdi-da. Yeb turibdi, yana o'zgarish aytib, Настроение si yaxshimi og'a? Ha, настроение si zo'r. Masalan, 14-15 minut o'yin qildi bu. 14-15 minut. Bu oz emas-da u. Alash. Ha, xudo xohlasa zo'r mana bu uzunliklari, formasi Бойцовый форма. Чистый. Keyingi davra boshqa bo'lib chiqadi bu endi. Nasib, nasib. Inshaalloh. Ey, молодец alash. Sal shu chetga qichqirib bering shuni. Ke, ke bolam, ke. Ay, умница, ke, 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 ke. Ay, умница, умница, умница. Ой, ты красавчик, ты хороший, умница, умница, Ой, Alash. Чемпион. Ke, ke, ay, умница, ke. Super tiyaj bo'lib ketadi bu keyingi sezonda. Ke, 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 yuqoriroq, ha, ke. Ha, ha, ana shunday. Ay, умница, молодец. Ana shunday. Ay, умница. Xohlasang- Aka Jamshid, yomon o'rgatibsiz lekin bularni shu kelgan vaqti. Ke, ay, ты умница, красавчик. Такой хороший. Ikkisi ham bir xil stilda vali, ko'rdingmi? Bizon ham bom oyoqni qo'yib turishini qara. Shunday. O'zini o'zi ushlaydi o'g'il. Ay, ты умница. Молодец. Красавчик. Красавчик. Alash. Хороший. Чемпион. Tush, tush. Ha, qo'li Tush. Tush. Bizon сразу bir yandan qo'lini ko'rib keldi. Böyle, böyle. Aa, Böyle. Ты Uzunligi vali, Чемпион. uzunlik. Kuchukka chempion. O'zini ko'rsatadi og'a. Va endi 3 yoshina endi to'ldida bu. Xudo xolasa. Qarang. O'zini ko'rsatadigan vaqti keldi alashni endi. Alash alash bo'lyapti bu lekin asta. Bu alashni o'g'li axir bu. Shuning uchun ham alash bu. Молодец. Sungak 3 yoshini yine do'ldirdi. Sungak o'zgarib buzilib ketdi-da buni endi buzilib boshladi. Тем более it qochirib o'tdi-ku bu safar. Arqa oyoqlarini qarang og'a. Ha. Arqa oyoq nima qiling? Arqa oyoqlari ashiddan o'zgargan og'a. Ha, Kelgan payt слаб edi og'a. Arqa oyoqlari. Слаб edi, ha. Hmm. Тренировка zo'r bo'ldi axir bunga. Ay, ты красавчик. Alash. Ay, ты красавчик. Молодец sen Alash. Zo'r. Красавчик. Bizon. Bizon, ey молодец Bizon. Simba. Simba. Ay, Simba умница. Simba умница. Simba красавица. Simba красавица. Kel. Jamshid endi bu Bu g'oz bu. Simba. Simba Ha? красавица. G'oz bu deyman. Simba красавица. Bu o'ynayveradi og'a. Dur, dur, dur. Bu boshqa xil bu. Simba keyingi qorin tug'ishinacha bu ham gigantlashib ketadi. Bu birinchi qorin 1 yosh 3 oylik hozir. Ay, умница, Симба. Симба, ты красавица. Ты красавица, ты умница. Ты умница, матушка. Ay, ты умница. Умница. Давай, давай, давай. Simba. Ay, Simba, Simba, Simba. Simba, Simba, Simba. Simba. Shuni bir qancha kichkindan so'rayman. Qaysin bunimi? Bunimi? Yo'q, Simba, buni. Simba. Bunimi? Simba, Simba, Simba. Simba, O'zini Simba, Simba. o'xshaydi. Simba hali Умница, ты красавица. Dumbulluk qancha bo'ladi bu. hali lamashni qizi bu o'ynatma. Lamashni qizi. O'ynatma Katta bu lamashni qizi bu. Bu hozir ham bir 80 bo'lmasa ham 77 kilo, 75 kilo bor bu. Keyingi sezonda чист 85 kilo весовой narsa bo'ladi buni ko'rib turibsanmi? Endi bu тем более kletkani ichida. Katta qanjiqlar. Ha, uzunligini qarang. Uzunlaqa. Ay, молодец. Hali тем более birinchi tug'ishi bir urg'ochi itlarni hammasi ham shu bir 2 marta, 2 marta, 3 marta, 2 marta tug'sa нормальный da. Молодец. O'tgan yili точно shu gullada Vali. Sho'ra kelgan Juda vaqtimizda, aqlli ha, sho'ra kelganimizda karavotni ustida yotar edi, bir 3 oylik kuchuk edi. Kichkinaligida. Uzoqdan chaqirsangiz yugurib keladi og'a. Uzoqdan. Bizon ham Voy, super qanjiq. keyingi safar nima bizona. Zo'rna. Simba. Молодец Simba. Qaysini? Qarabas, Qarabas. Karabasnimi? Bo'ldi, asa yurib turib tur, men hozir boraman. Zum devonalik. Alash. Alash, sen молодец san Alash, gap yo'q. Karabash. Hey, молодец. Karabash. Bunaki yana bitta aylanib ket. Yana bir aylantirib bersangiz. Mana bu itamiz ham katta it bo'ladi. Vali bu ana Qozog'istonda Karaboshlar bilasan? Karabosh. Ovoz bilaman. Shuni o'g'li Sarıbaş degani bor, Sarıbaş degani. Shuni bolasidan bu aqtiki bo'ladimi, shunday bo'ladi. Uzunligini qarang buni. Ha. 10 oylik kuchuk hali 10 oy bo'ldi. Ровный 10 oy. Bo'ldi. Oy bilan. Yoshına girsa Ha bu 10 oylik bu hali 3 yoshina girsan nomer 1 Bularni bo'ladi. o'ynasim yo'q og'a. Bu Kallasi odamni so'qib tashlaydi. Kallasi buzildi buni tuning ha. Ha, tuni urush. Ha, Karabosh. Karabosh. Anvar mam chiqib turibmi arvohli? Ay, молодец. Karabash. Молодец Karabosh. Endi bir endi shu safar zo'r urushadi bu. Üzerinden yine yaş gerek yani. Ha. Bu ham massaj olib ko'rganlardanmi ya bu? Ha. Farqi yo'q. Yomon turadi lekin. Karabash. Bola turadi. Yana formasi yo'q. Dim erka og'a. Ha, endi yoshligi bu odam uni yoshligi. Yosh bu. Formasi yo'q. Boshqacha it bo'ladi bu. Вообще boshqacha toifa it. bu. Ular o'ynaydi. Ova. Karabash. Молодец. O'ynab turganda o'ynab turadidan keyin oxirini qarab tishlamaga yopishadi. Tishlamaga qaraydi. Yosh axir bu hali O'ynaydi, endi bosadi. Oh. Tuyalar. Bilib turibdi masalan. Og'rishini. Sherga kelsa og'riydi o'zi. Adı kim edi bular? Anni Bannilar. Ani bani. Bu bonilar turibdi-da. Yotadi-ku bular ham. Anne, anne. Ber bilding o kadar. Ularnikini berasanmi? Ha, ulan ya zapat ben. Obur bizga kaç. Bunga berdingmi? Bunga berasan? Berdim.